mahbuslarni qo'shib va musiqa orqali jazolash, qiynash usuli ko'pdan buyon qo'llanib kelingan. Ammo Amerika Qo'shma Shtatlarida 2000-yildan boshlab Markaziy razvedka boshqarmasi tomonidan qo'lga olingan mahkumlarga nisbatan qo'llanib kelinadi. Aytishlariga qaraganda bir qo'shiq takroran taxminan 30 soat davomida yangraydi. Mahbusni qulog'ida esa eshitish moslamasi bo'ladi. Uni u o'z qo'li yordamida olib tashlay olmaydi. Mahbusning qo'llari va oyog'i kishanlangan bo'ladi. Bu ularni psixologik jihatdan juda qiynaydi. Aytishlariga qaraganda keyingi yillarda qo'shiq qo'yish vaqti 30 soatdan 24 soatga qisqargan. Ya'ni qiynoqqa solish jarayonida endi bir qo'shiq 30 soat emas, 24 soat yangraydi. Mahkumning boshiga maxsus qop kiyiladi. Maxsus ko'zoynak taqiladi va albatta eshitish moslamasi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, jarayondan keyin mahbus qayerdaligini anglash uchun eng kamida 2 soat vaqt kerak bo'ladi.